Mavzuda devam etmemiz aynen tıbbiyat sahasına nazar taşlaydigan bo'lsak, shifokorlarimiz koronavirusga qarshi kurash olib borayotgan bir vaqtda ularning mehnati qadriga yetmayotganlar ham bor. Jumladan, ijtimoiy tarmoqlarda Namangan shahridagi 10-chi oilaviy poliklinikada fuqaro shifokorni ayovsiz kaltaklayotgani aks etgan video tasvirlar tarqaldi. Ma'lum bo'lishicha, bu voqea joriy yilning 27-iyulidan 28-iyuliga o'tar kechasi sodir bo'lgan. Muxbirimiz ayni holat nima sababdan yuz berganini o'rgandi. Namangan shahrining Yangi hayot mahalla fuqarolar yig'inda joylashgan 10-chi oilaviy poliklinikaning umumiy amaliyot shifokori Abbos Ubaydullayev 27-iyuldan 28-iyulga o'tar kechasi COVID munosabati bilan tashkil etilgan mobil guruhda navbatchilikda edi. Tungi soat 2:30lar chamasi 2 nafar fuqaro harorati ko'tarilgandan shikoyat qilib keladi. Fuqaroning harorati o'lchanib, unga istimasi yo'qligi aytilganda janjal ko'tariladi. Fuqaro akasi bilan birga hamshiralar ko'z o'ngida shifokorni kaltaklashga tushadi. O'sha kuni dejurda edim. Keyin qizlar chaqirishdi, chiqdi. Bemor istimasini o'lchadi. Ikkala tarafi ham o'lchaganimizda 36.5, 36.6 istima chiqdi. Unaqa istima yo'q, normada bo'lgan. Keyin bemorga istimangiz yo'q desam, 2 kundan bir istimalikni men qaramasam dedi. Hozir mana o'lchadim, yana paftor o'lchadi, paftor qo'ydi. Undan ham shu ahvol chiqdi. Keyin COVID kanalini topshirdingizmi yoki poliklinikaga murojaat qildingizmi degan savol berdim. Keyin bemor jazavaga tushib ketdi. Men shu hokim jiyanman, men tanishing kerak, yaxshi qaramsan degan har xil gaplarni qilib, keyin turib undan mushotib oldi. Undan keyin nima bo'ldi? Eslamayman. Ko'zim ochganda jonlantirishda yotgan ekanman. Shifokor hushini yo'qotgach tez yordam mashinasida uni Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Namangan viloyat filialiga olib kelinadi. Ayni paytda kaltaklangan shifokor neyroxirurgiya bo'limida davolanmoqda. Bemor o'sha ish joyida notanish shaxslar tomonidan kaltaklanish natijasida shikastlangan. Bemor shifoxonaga olib kelingandan keyin zudlik bilan o'sha kerakli mutaxassislar va tekshiruvlardan o'tkazilgan. Bemorga o'sha bosh miya yopishkasi, bosh miya yetishi tashxisi qo'yib davolanish uchun bo'limga o'tkazilgan. Bemor bo'limda hozir o'sha davo diagnostik standart bo'yicha kerakli barcha muolaja tekshiruvlarini oldi. Holati dinamikada o'sha ijobiy o'zgarishlar bilan qo'pol nevrologik defitsitlari yo'q. Pandemiya sharoitida shifokorlar tinim bilmay mehnat qilmoqdalar. Shundoq ham ertalabdan kechga qadar ishlagan shifokor mobil guruhlarda navbatchilik qilib, sizu bizning salomatligimiz yo'lida ter to'kmoqda. Shunday sharoitda shifokorga nisbatan qo'l ko'tarilishini umuman oxlab bo'lmaydi. Ayni paytda fuqaroning shifokorni do'pposlaganligi holati bo'yicha Jinoyat kodeksining 277 moddasi 2 qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.